Assalomu alaykum. Full stack step by step darslarimizning 39-soni. Xo'p, bu darsimizda userlarga is verified degan kolum qo'shamiz. Xo'p, o'zgarishlar backend tomonda va birinchi qiladigan ishimiz demak migration yaratish. Uning uchun bizda backendda xo'p, mana migrate create degan skript bor. Hop, npm workspace migrate upmas demak bu nechinchi 3-chi migrationimiz bo'ladi. Create demak 3 deylik. Migration skriptimizni yaratdi. Hop, endi skriptni yozamiz. Nima deymiz? Users table'ni o'zgartirishimiz kerak. Alter table users. Hop, nima deymiz? Add column is verified. Column type boolean bo'ladi. Va not null qo'yamiz. Albatta qo'yilishi shart, ya'ni bu kolumni shart qiymat berilishi shart qilamiz. Va default false bo'lsin. Hop, demak by default false bo'ladi agar qo'yilmasa. Hop, nima sababdan shunda default berdik va not null qildik? Ya'ni bu kolumga null qiymat berish mumkin bo'lmasligi kerak, yoki kolum qiymati yoki true yoki false bo'lishi kerak. Hop, down skriptimiz yana alter table bo'ladi. Users drop column deymiz. Drop column va column name is verified. Hop, migrationimiz tayyor. Kelinglar run qilaylik, ishlaganini ko'raylik. Start. Mana demak migrationimizni run qildi. Endi agarda bironta demak bu user o'zgargan bo'lsa, davlada user davlani birontasi masalan create userga kirsak, nimadir ishlamadi. Kelinglar buni boshqatdan kiraylik va yana start qilamizmi? Demak bu gal migrationlarimiz apply qilingan, yangi migration yo'q. Hop, mana bu joyda mana bu kutilgan narsa edi. ESLint xato beribdi. Nima deyapti? Is verified bo'lishi kerak edi deyapti. Agar buni men o'zgartirib save qilsam, demak mana tuzalib qoldi. Yoki command line'dan adashmasam lint skriptimiz bor. Mana lint skriptimiz bor ekan. npm workspace run lint deylik. Mana demak 3 ta faylimizni tuzatib qo'ydi. Hammasiga is verified boolean qo'shib qo'ydi. Endi create user qilgan paytimizda, userni create qilgan paytimizda by default hop, is verified agar bermasak false bo'ladi. Kelinglar shuni explicit berib qo'yaylik. Hop, is verified false. Hop, demak ESLint ishlagandan keyin prettier ishlamas ekan. Bu narsani keyinroq bir ko'rib chiqishimiz kerak. Hop, ESLint fix qildi, prettier endi fix qildi. Hop, demak create davomimizni o'zgartirdik. Endi hop, davlada endi yana bitta nima dav yaratishimiz kerak. Ya'ni dav metodini yaratishimiz kerak. Bu userni demak by default is verified false bo'lgani uchun biz uni
qayerdadir true qilishimiz kerak. Hop, set is verified. Yes. Copy. Export const. Client. Demek db clientni import qilamiz. Hop, set is verified ga demak verified operatsiyasi bir marta ondan offga o'tadi. Offdan onga o'tadi, bo'ldi, orqaga qaytmaydi. Shuning uchun bu kerak emas. Va nima deymiz? Buni ham import qilishimiz kerak bo'ladi. Import va update user set is verified. Demak values is verified yo'q, shuning uchun demak true qilamiz. Aytganimizdek, bu bir martalik operatsiya, orqaga qaytmaydi keyin. Hop, set is verified ni qo'shdik. Buni set is verified demak down o'ziga ham qo'shdik metodni. Endi buni tashqarida ishlatsak bo'ladi. Mana shu joyda bizda admin user create qiladigan seedimiz bor edi. Bu seedimiz endi ishlamay qolishi kerak. To'g'rirog'i admin userimiz endi false bo'lib yaratilishi kerak. Ya'ni is verified false bo'ladi. Buni demak tuzatib qo'yishimiz kerak. Nima qilamiz? Await user DAO set is verified client. Demak id user userni olishimiz kerak. Mana bu joydan user id. Xo'p, mana shu qatorda demak user verified bo'lib set bo'ladi. Yana bitta o'zgartirishimiz kerak bo'lgan narsa bu parse auth. Agarda user verified false holatida, ya'ni registratsiyasi oxirigacha yetmagan bo'lsa, u userni tizimga kiritmasligimiz kerak. Shuning uchun mana bu joyda eng oxirida userni fetch qilgan joyimizda tekshirishimiz kerak. Agarda userni is verified demak false bo'ladigan bo'lsa, through new http error demak to respond user is not verified. Hop, endi user tizimga kira olmaydi. Hop, kelaylik commit qilib qo'yaylik. Git status o'zgargan fayllarimiz. Demak, bular yangi fayllar. Bular bor fayllar o'zgarganlari. Hop. Git add all. Yana git status. Demak, new fayllarimiz va modified git commit demak session 39 add user is verified column git push. Xo'p, darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.